ulug' odam ekan, dunyodan o'tgandan keyin ikkinchi bir budrukka bir ulug' odamga uni holati kashf bo'libdi, nimadir tushida ko'ribdi haligi odamni. Undan savol bo'lyapti ekan. Bizga nima ish qilib kelding debdi. Bizga nima ish qilib kelding desa, u aytibdiki, hech narsa olib kelmadim, illo taqvo olib keldim xolos deb. Nimani? Tavhid olib keldim xolos deb. Seni bildim bilaman. Hamma ishni o'zingdan deb bilaman. O'sha e'tiqod pok edi, e'tiqodimni olib keldim. Boshqa meni suyalayotgan ishim yo'q debdi. Mana. Irshod Parvardigor olamdan javob bo'ldiki, sani gaping yolg'on. Sen yolg'onchisan. Sani tavhidini o'z durust emas sani o'zi. Sani bir deb bilishing, hamma ishni mendan deb aytgan gaping yolg'on sani. Nodirus gaping. Sud kechasini eslab ko'rdik-ku, Parvardigor. Sud kechasini eslagan. Sud kechasi qanaqangi edi-da, bir kundan kechqurun sud ichgan ekan, sud ichgandan keyin qorni og'rib qoldi. U odam aytdiki, mana shu sutdan qornim og'ridi dedi. Sud ichgan. Sutdan qornim og'ridi degan ekan. Ya'ni bu sutni ta'sir qildi deb o'yladi deyapsiz. Holanki muassir biz edik. Sen sutni muassir deding. Demak, sening gapingga qaraganda o'zing tavhid olib keldim deding, eng tavhid qilgan bizga olib kelgan joyingda ham yolg'onchisan hozir. Eng rost deb o'ylagan joyingda ham yolg'on gapini. Vaqtiki sening tavhiding xato bo'ladigan bo'lsa, seni holing endi tamom parishon bo'lish kerak. Ya'ni parishon bo'ldi bu odam. Chunki eng suyanib turgan narsa shu edi, u ham pichimda chiqaga chiqib qoldi-da. Agar seni o'zingning gaping bilan hozir hukm qiladigan bo'lsam, Parvardigorim, bo'zakni tizgizishim kerak sana. Chunki seni iqroring shu edi, iqroring ham yolg'on chiqdi sana. Endi eshit, biz seni kechirdik. Lekin kechirishimiz sababi nima, o'shani bilib qo'ygan meni. Bir kuni kechqurun sen tashqariga chiqqaningda bir mishiqni bolasi qaltirab yotganini ko'rib, ustiga bir narsani yopib chiqib ketgansan, o'shaning duosi bilan kechirib olyapman degan. Siz guvoh o'ylamagan ishingizni bilan Xudo taolosi kechirib qo'yaveradi. Hazrati Yahya ibn Aksam degan zot Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi ustozlari dedilar. U kishi dunyodan o'tgandan keyin u kishiga savol bo'layotgan vaqtida itob bilan savol bo'layotgan, qattiq-qattiq savol bo'layotgan bu kishi jinim turib aytgan ekanlarki, men hadis rivoyat qilgan edim o'zim. Hadis eshitgandim. Parvardigori olam yoshi katta odamni soqoli oqargan odamni oqsoqoldan uyaladi deganlar janob Rasululloh. Bu betdagi muomala bizga teskari bo'ldi degan ekanlar. Bitta qattiq-qattiq gapirganda oqsoqolni kechiradi u deb. Bitta muomala qattiq bo'layapti deganda nimalar farishtalar janob Rasululloh gaplari yolg'on bo'lmaydi deb turib keyin kechirtirilgan gaplarda. O'sha yerda bo'lgani ham shu kechirtirilgan o'shandan. Undan ziyoda boshqasini yana sizga bir narsa aytib beradilar. O'shki bir yosh bola dunyodan o'tib o'layotgan vaqtida yoshgina yigit ekan, yuvishda yuvib bo'lgandan keyin kafallashlaringdan oldin meni soqolimga un surkab qo'yinglar deb. Keyin borgandan keyin aytdiki, sen nimaga bu ishni qilding degan savoliga kashf bilan aytyapti. Nimaga bu ishni qilding desa, men bilardimki, Parvardigor olam oqsoqolni kechiradi dedi. Hech yo'q, soqolim oqqa o'xshab qolsin deb shu ishni qilavdim dedi. Xullas, Parvardigor olam uni kechirdi. Bu gaplarni men nimaga aytyapman dedilar. Bular hammasi avliyoning kashfi dedi. Vaholanki, undan-da ko'ra baxvosroq hadislar turibdi. Payg'ambar aleyhissalom aytadilarki, bir odam ko'chadan kelib turganda, odamlarda oyog'ida turgan tikon turibdi. O'shani shunday surib qo'yganki, Xudo hamma gunohini kechirib yubordi dedilar. Ya'ni Isroildan o'tgan ekan u kishi. Hamma gunohini Xudo kechirib yuborgan. Odam gohida o'ylamasdan bir gapni gapirib qo'yadi, uni halokatiga sabab bo'lib qoladi. Gohida bilmasdan yaxshi gapni gapirib qo'yadi, najotiga ham sabab bo'lib qoladi. Hammasini yig'ishtirib kelgansangiz, bitta qonunni tayiga tushadi bular. Rahmati haq bahona mejoyat dedi. Parvardigorni rahmatiga bitta bahona bo'lsa bo'ldi. Rahmat qilishiga salgina kishida bahona illim qolsa bo'ldi degani kechirib yuboradi. Bugungi musulmonlarda yaxshi ishlarni qilishga eng kam narsasi ularda himmat ekan deydilar. Falonchi ishdi deydi, qilishdi deydi, rosa xohladim deydi, lekin qilolmadim deydi. Rosa xohladim, lekin qilolmadim deydi. Qasam bilan aytamanki, o'sha ishni u odam iroda qilmagan, agar xohlagan deydi, qilardi. U faqatgina tamanno qilgan xolos, orzu qilgan xolos bo'lyaptilar. Orzu qilgan, lekin iroda qilmagan. Iroda odamni baribir o'sha ishni qildiradi deydilar. Buni misoli shunga o'xshaydiki, siz deydilar, uyda o'tiribsiz, juda ham qahraton sovuq, tashqariga umuman chiqib bo'lmaydi. Kechqurun turib chanqadingiz, tashqarida hovlida bitta qurmada faqirda suv bor, olib kelib o'shani ichsangiz bo'ladi. Lekin turbiz keladi-yu chiqalmaysiz tashqariga, chunki iroda yo'q sizda o'sha yerda. Masalan, xohlagan, lekin ana shu vaqtda qaltirab ichkari sovqatayotganingizda hokim chaqiryapti sizni desa, buni hovliga chiqqaningiz yo'q desa u olgani.
لیکن خورده گیم چکار است؟ خوردن کوچه گیم چکار؟ کوچه دانش خسواده خطره خطره شو خاکم دال دیگه بار کرد. نمیگه چون چون خاله گیم بارش. خاله گیم است که این بار کیه زیر دل. آدم لر دل شنا قبول ندارن. بر آدم دل من آدمی که دیاش خطا آدم خر آدم یا من نظر گم مطلعه کن. یعنی بیگانه هات لی خراب کویر کن. خراب کوشان گم مطلعه کن. اینده اوش خر آدم دل کاریم خراب خواهن اوش اشتان حالیم تختگانی یوغان کن دل اینده من به اتماس میگم آدم که من انسان اویل دی کی یاش دیگه ده گناه تا تشم نمیتونم خود پلیم تشم من دو اویل دل یاش دیگه تشم میگم آدم گناه تیش خشم خود تلی تشم می خوب تا قانون بود دل درختی که اکنون گرفت است باید بنی روی شخصی برای از نجات خاطر ایکلگان کوچک تا سوغر سنگی سوغر تشم ایسیم اگر خودت بود تاور وقت بیکنند هیچ خطر تو رو میدن مثلا خاز سوغر است خاز سوغرین چون خاطر بگن از درخت سوغات کوچک کشی است سوغات همه یکی فرق سوغران میسوند اینه و آدم گلیم مینا آدم یه ات تیکش نفهمیده من شو اشکال گناه کنم تو لابو قویم من بیگان راحت لگین خراب قویم من نظرم آلا مینم یه نبند است مثل ات دیلا ایفت گناهتن اوزنی توختاتش یاش آدم ده کوچلی را بولند چونکی یاش آدم ده که حالیکن شهوات کوچلی لیکن قوتم کوچلی بولند اوزن توختات ولی گن قوتم بولند اما حالی یاش کات بگن اوش شهوات رو رادی اوزن توختات دیگه قوت بولید ولند نه نه اما او گناهتن نمی کنه یابد. اوش قوّت یو لیچن کنه یابد گناهتیا. لیکن خواهش حاضر قوّت است حاضر میشه شکل ورده لیکن. کیش کلم کیش خاطر بگن نه. مگه تقوّا بار گناهت دعوت بارو چاقر چاقر کیش بارو. لیکن قوّتی او. اوزن تو تاتش کیم قوّتی او حالی گناهت کلش کیم قوّتی او. اوش این آدم لب نتیس کردن اویل دیدیلر. تیس کردن اویل. یاش آدم نه خاطر نیاشد ورده خر آدم نیاشد من با آدم خارج برو خر می دیو. حالا اوش نیاشد کی اصل دن. نه قوم نمی‌آسیم ما، شیطانیم ما رو می‌کنیم. داره من آدم، بر آدم گناه تا کلش نیت کسه، اونگی گناهی که گناه یاست میاد، اش اشته عمل باشه، زیکی این گناه یاد داره دیگریم. چون قلب دن گناه اوت کیت فصا خلاص دیگر. استاد قلمند تو نیت کویسه یا قلم مثلا خدا گناه بیرون داده میگه. استاد تو رفته فقط اونی سر با بودی قلم میخوام. داد مول دریانی که تو رودی ولی تو بالا بودی مثلا او دوول پای خال دیگه آدم مول دریانی گناه خدا من میبینه. حالی آدم دارم زنانی ایراد هستم خیلی هم تو قوتی بود بیشتر کلمه هم خلاص داره لیکن ایراد نوان خود بگن یخشی من مستقیم ایراد هستم با اونگه خود اتانا گناهتی بیرو رنم همین ولی از حالی که آدم کلید من گه ایتی که شو گناهتن توتر میاد کنم من گه بر اصال راد مثل بار دارست بار شنی من گه ایتی شنن تیل دیل من گه شنن عدد ایتیم ایه بونو شو اشتن قیتا من دیگه آدم دارم ینگل اصالانی سورم ایده خنقه بوسیه این داره ایتی من تزل ایدیده چونی سعی آدم نیینگل دارن ایستن، مارسان عملگاه آشیسای آشمیگانسی کیلپ ایستن که من دارم کار یینگل را آنها بینیسن. یینگل رو زنجیر لارن پیتورا نبندن یینگل داره تحویل میده که این. من بینو تشهش که دیده من خادر مس من خود راتم یت میده. تشهش اند. تشهش لینگی من دیکتا کل جاتم با. خود ایت الله برنش از کان آیات بار که من بندن می تاکتی دارم آرتن نسانی بیل میم بیگن. کینچ آیات بار که خدا خور آن روز دبیر کویت بیگانه هات لای خرم ایلرد کویت. اوچه بیگان خاطر لای خرم این دیگر نرسند او دو معلوم لایت خدای تعالی طاقت آرت نرسند یکی لمیده نه دیمی خرم است لیکن طاقت دیگر نیست دیمی سعی اوزین طاقت نیت داده دیگر میلند که حالی آدم چکیت دیگر کل نگی متوجه کیت دیگر کیت دیگر که آن چند نگی حتی از وارد حضرت حقت عیب اوزم دیگر حقت خرم این من دستم خرم یور را که حتی از وارد دنگ دیگر باشید اکیم بله را که آسمان پیدا را که اندیم بردیدلر تایم بر از آن بر خدمت سمر حمایت میلند سلام عمل لنج سلام جنت آفر میده دیلا خور رحمت الهی آفر داد هر وقت که حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها آخر لگه او استوار کی حمد بهی اونها نیکو یا رسول الله ولی انت شند حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها یا رسول الله سلیم دیلا شند پیامبر علیه السلام میگه لگه عایشه اگر خدایم من اگر رحمتی آمده است و من رحمت من منو خمرم آمده است منیم عمل جنت آفر میده دیلا آب کیست که همت بوده آب عمل این در شیر که کیه ده برات آدم ده عمل که شیانش که همت خامس کرده عمل که شیانش که من تو اون مثال هیچو کسی چون آب کرمی که در سنگ که آن زمین آسمان همون من مثالی که بند سنا ایت بیاره شیانی نه بر عربی وارک بدوی آدم بدوی کشنا آدم تو حوز ده تو وارکه بقت ولار بافی از سو ولارم بر قحطی ولی همه جد سو خورکی کن وقت ده حالی که سنبه آخته
suvdan mendan. Suvdan olib Bag'dod xalifasini oldiga oboraman men buni. Oborsam menga qatta pul beradi deb oborda endi inshaalloh. Qachon men podshohga qatta sovg'a bilan keldim, men podshoh oldiga sovg'a bilan kirishim kerak edi. Podshoh oldiga kirdim. Podshoh qaytdan keldim, palonchi qishloqdan badaviyman keldim. Nima olib kelding debdi. Men aka jannat suvini olib keldim. Hamma joyda suv faqat qishloqdan qo'yilgan bechora. Keyin ko'r bilibdiki endi bechora arab o'zining qishlog'idan boshqa joyda suvini ko'rmaganligini bilgandan keyin bo'pti buni suvini olib xumga to'ldirib tilla solib beringlar. Lekin ketishda Dajla daryosini oldidan jo'natib yuboringlar debdilar. Dajlani ko'rsin, suvni ko'rsin. Bilsinki biz suvga zorligimizdan uyimizda suv yo'qligidan berganimiz yo'q, balki kamol o'zimizning karamimizdan, saxovatimizdan bunga bu ehsonni qilganimizni bilib qo'ysin. Siz bilan bizni qilayotgan ishlarimizdan suyanadigan ishlarimiz xuddi shunaqa. Xudo bizga narsa bersa, savob beradigan bo'lsa, Xudoning dargohida bizni oborgan ibodatimiz yo'qligidan emas. Parvardigor olamni o'zining kamol karamidan beradi, fazlidan beradi halol. Biz yaxshi narsa olib o'rganib, shunga berdim, shu ahmoq qo'shib nimaqib qolmaydi. Badaliga oshirish deydi. Lekin qadar beshumon ne'matu ma'lumga yetsa mahli qoladi. Xuddi shunday qiyomat kunida biz amallarimizni mukofotlarini ko'rganimizda shunday beshumor behisob ne'matlarni Xudo bizga ko'rsatgani ma'lum bo'ladiki, bu hammasi faqat Xudoning qadrdonligi uchun bergan narsa ekan. Chunonchi hadisda kelganki, qiyomat kunida Haq taolo o'zini mu'min bandasining hisobini yashirib qiladi deydilar. Qur'on bo'lsa. Hamma oldida qilmaydi, mu'minning hisobini yashirib qiladi. Aytadiki, avval yin o'rmayti, tunda biz senga o palonchi inomni bergandik, lekin sen biz farmonimizni teskari qilgansan deydi Xudo. Falon gunohni yodingga sol deydi. Yod qilgin deydi. Sen palonchi kuni buni gunohni qilgansan deydi. Buni kunida bunisini qilgansan deydi. G'araz maqsad shuki, gunohda Xudo taolo jadval fe'lisini hammasini sanab beradi bu darajasi bilan. Shu darajada baraka mu'min unga qaradik, bo'ldi deydi. Ish qo'ldan ketibdi deydi. Do'zaxga kirishini aniqligini bilib qoladi. Har tarafdan o'zini har tarafdan jahannam o'rab kelganligi ishonchi komil bo'lib qoladi endi. O'sha vaqtda Haq taolo aytadiki, "Javonni dunyoni kebanda. Dunyoda shuncha gunoh qilganingni yashirganman seni. Oxiratda ham yashiraman, deb Parvardigorona. Yashiraman. Senga parda bo'shlik qilaman, nomo'ayomoningdan gunohlaringni o'chirib turib, o'rniga yaxshilarni yotib, iymoningni hurmat bilan kirgizib yuboraman seni. Ulayka yubaddilulloh sayyiatihim hasanat. Xudo taolam shunday zotmanki, men ularning gunohlarini yaxshilikka almashtirib yuboraman." Ular o'sha yerda Xudo taolaga va taolaning mehribonligini qara, gunohni ham avvalo oshkor qilmayapti, o'sha yerda ham yana undagi yaxshilikni yostirib kirib olyapti. Uning muzohiradaki bu ismga go'yo Parvardigor olam bandalarini oldida o'rniga yaxshilik yozib deb kitobini olib chiqqanda go'yo umrida gunoh qilmagan odamdek qilib ko'rsatib beradi Xudo taolo o'sha yerda deydi. Ey do'stim deydi Tahoni. Ey Xudoga jo'harga shu Xudoni tashlab qarab ketyapsan. Shu mehribonni tashlab qarab ketyapsan. Oyo shu zotni sani ustingda hech qanaqangi haqqi yo'qmi deydi. Qarzi yo'qmi san shu zotdan qarzdor emasmisan? Nofarmonlikka Xudoga gunoh qilishga kamarbasta bo'lib ketdingsan deydi. Rahim va Karim Xudo bilan birga sani aloqangni ko'rgan, bilganing usti Muhammadni ko'rgan, endi sani o'shani o'rniga teskari aloqa qilishni o'rniga sen u bilan do'stlik, muhabbat aloqasini bog'lab olgansan Xudo bilan. Endi Xudo taolo va taolo bilan muhabbatni paydo qilishlik uchun, gunohlardan kechib yorishlik uchun bitta yo'l ayting menga, oson va yo'li bormi shuni? Dunyodan qanaqa qilib bersam bo'ladi gunohlarimdan? Buni yo'li shunday bo'ladi endi. Birinchisi ilm bo'lish kerak odamga. Chunki odam muhabbatdan maqsad Xudoni rozi qilish kerak. Nima narsa Xudoni rozi qiladi-yu, nima narsa Xudoni xafa qiladi, norozi qiladi, uni bilishlik uchun odamda ilm bo'lish kerak. Undan keyin Alloh taolaga yaxshilab ahdi paymon qilib olish kerakki, kelajakda gunoh qilmayman deb olish kerak. O'tgan gunohdan keyin tavba qilish kerak. Agar gohida tavba qilganingizdan keyin yana tavbangizni sindirib gunoh qiladigan bo'lsangiz, tavbaga ikkinchi yo'l tavba qilayotganda odam namoz bilan tavba qiladi. Namoz o'qib turib keyin yig'laydi. Unda rostdan tilda chiday esa bo'lmaydi endi. Tilda o'zacha. Namoz o'qib turib tavba qiladi. Namoz o'qib turib qilgan tavba odamni kim gunohga boshqarmaydi. Bir vaqt olib olmaydi. Bunda shu bir tajribadan o'tgan narsa bu. Nima tavba qilib qarang, yana o'sha ishni qilyapman deydigan bo'lsangiz, namoz o'qib turib tavba qiling. O'sha ishni qilmaysiz. Sukut saqlagan odam jim bo'ladi. Bir shahzoda shu hadisni o'qib turib shu hadisga yetganda ustozga danor debdi, bo'ldi og'ini o'qimayman dedi. Bo'ldi, mana shunga amal qilib yursam bo'ldi. Indan yuraveraman. Keyin shunga amal qilib olay, yaxshilab gapirmaydigan bo'lib, keyin boshqa darsga o'qiyman dedi.
o'sha paytdan boshlab gap gapirishni tashlab qilmagan gapini. Podshoh juda o'ylanib qoldi. Nega asib bolam nima bo'lib qoldi? Og'ir kasal bo'ldi, shular og'ir kasalga gapirmas qo'yib qoldi deb o'yladi. Hammalarga dangani, hamma o'sha amal qiladiganlar va dam soladiganlar, hammasi chilyoqni qiladiganlar yig'ildi. Hammasi tadbir qildi. Atibolar, tabiblar ham jam keldi. Yo'ki unga shikormi, lechanna jang. Dasaytki buni ovga olib borish kerak debdi. Ovga olib borish deb gapirib oladi. O'sha yerda debdi. Hayvonlar qo'yib. Vaqt tafriq o'sha yerda dam oladi. Tabiat durust, o'sha yerda tabiati durust qoladi. Chunonchi ovga borishdi. O'q olib, miltiq olib ovga chiqishdi. Nishoyat tafriq va shikori jonivor tafriq chamanilagan. Ay ovlanadigan narsalarga o'q otilish boshladi. Itfos eng har kim pech ektidir chamada. Bu bo'lam. Ketirlagan. Bitta tog'da tegida kaklik bor ekan. Saylab turgan ekanki o'shani urishibdi endi. Unga o'q deydi. Lekin bo'laki kam vaqt buni bunda tumalajadi. O'sha yerda kim shohzoda gapir bordi, ahmoqlar. Saylamagan edi urmasdi deb. Saylamagan edi. Urmasdilar dedi. Lekin itning ma'lumotini ma'lumot edi. Podshoh shohzodaning shunchalik gapini eshitishgandan keyin hamma bor, yo'q, shohzodamiz gapirib bordilar deb podshoh oldiga keyin muborak bo'lgan qaytishibdi endi. Podshohga xabar bo'ldi. Podshoh bejakda shohzodani kutib bo'ldi. Podshoh kelib o'g'liga gapirsang, gapirmaydi. Podshoh hukm beribdiki, balki o'z kumar bag'lab yaxshilab uyulayin deb qo'ydi. Yaramas deb gapirdi, bu garoniga gapirmaydi deb. Ma'lum bo'ldiki, qasdan nima bo'ldi? Ha, bu atila gapirmayapti ekan. U gapirib turar, atila gapirmayapti ekan. U jin nima qilgan, yo'g'a sog'on qasa ekan deb urdiribdi. Qaras ma'lum xullas urushni boshlashdi. Shahzoda aytgan ekan, "Ekda dumuchim buni afanoy, agar ko'rganda jin." Qani bir marta gapirmay, bir urgani qani bilardi. Bir marta gapirolmay, qalti yetpas. Gapirmay, gapirmay. Bir marta gapirib shuncha endi bunda kimga gapirayman? Bundan keyin tamom umr gapirmayman deb qasam ichdim. Voqiy dedilar, odamlar dedilar, ko'p gunohlarimiz o'sha kamoli tilimizni davlatni orqasidan bo'lyapti dedilar. Xususan xotinlar bu ishda juda oldinga chiqib ketdilar dedilar. Men bilmayman, aqlim haligacha olmaydi. Xudoning o'zi biladiki, bularning gapi nimaga uzun ekan. Unga yot qaytdan topgan bilan.